Müşteri. Biraz yakında yangi uyga ko'chdim. O'shanga texnikalar olishim kerak-da. Qanaqa texnikalar olishim kerak o'zi uyga, o'shunga maslahat bering. Xo'sh. Qani ketdik. Hech bo'lmaganda bitta shunga o'xshash avtomat kir yuvish mashinasi bo'lishi shart. Sababi bu kirlaringizni tez yuvib va sal kam quritib chiqarib beradi. Qani ketdik. Meva, sabzavotlar va shunga o'xshash mahsulotlaringiz yoz kunlarida aynib qolmasligi uchun shunga o'xshagan bitta sovutgich albatta bo'lishi shart. Bu ham rosa mamlakat ekan-a. Fast food ishi to'xtatib, yangi uyga ko'chgandan keyin mana ishonchdan gaz plita olib, uyda ovqat qilishni yo'lga qo'ying. Bo'ldi, xo'p, so'kib tashlamay uni. Ovqatlaringiz sovib qolishi mumkin va shunga o'xshash holatlar bo'lganda, uyda albatta bitta shunga o'xshash mikroto'lqinli pech bo'lsa, har doim issiq ovqat yeysiz. Mazzada, onasi issiq ovqat. Uyingizda bitta changyutgich ham bo'lishi shart. Sababi ertaga ulinganingizda kelin qiynalib yurmaydilar-ku. Changyutgich bilan ishlari oson bitib ketadi. Rahmat. Bunga qiziqardingiz-a? Ha, qiziqaman. Televizorsiz uy bu oyoqsiz futbolchi deydi-da. Shuning uchun mana qarang, qancha tanlov bor. Shulardan bittasini olib ketavering. Bo'ldi, televizorga aytamiz. Hozir sovutib beradigan konditsioner albatta uyingizda bo'lishi kerak. O'zingizga yaxshi bo'ladi. To'g'ri, konditsioner. Qo'shimchasiga bitta sharbat sipqich bilan bitta elektr go'sht maydalagichdan ham olib qo'ying. Kerak bo'ladi. Bitta blender, bitta dazmol. Texnikalarni hammasini ishonch do'konlaridan sotib olsangiz, demak tanlovda adashmagan bo'lasiz. Men buni aniq bilaman.